Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarim. Yangi mahsulotlarimiz keldi. Ro'za Ramazon oylariga tayyorgarliklar kelyapti. Xudo xohlasa mana aka. Mana. Xurmalar. Shodali xurmalarimiz bular. Kilolari 70 ming so'mdan kiloversalar. Arzon. Mazasi juda mazali. Mana hamma mevalarimiz yangi keldi. Bo'lgan olmalar. Mana rayhon. Guruch mahsulotlarimiz ham keldi. Mana sabzilarimiz 3,5 ming so'm, piyozimiz 2,5 ming so'm, kartoshkalarimiz. Juda mazali kartoshkalar 6,5 ming so'mdan. Kelaversilar xaridorlar bilan chaqa-chuqalarimiz, Xudo xohlasa baholi qudrat. Qo'ldan kelgancha ro'za Ramazon oylariga aksiyalar qilib, chiroyli qilib ro'zani yaxshi o'tkazishga yaxshi niyatlar bilan hammamiz xizmat qilishga tayyormiz. Kelaversilar o'rtoq xaridorlar. Hammalarga rahmat.